Yo, hello, youtuberlar, sizlar bilan Kakashi Gamer. Bugungi videomizda biza FIFA o'yinimizni oldingi videoda aktiv yordinglar, xursandman. Oldingi FIFA videomizda agar ko'rgan bo'lsanglar, почти 300 bo'ldi. Sizlarga bundan katta rahmat aytmoqchiman. Shunaqa aktiv ko'targaninglar uchun men yana bitta FIFA video olishga qaror qildim. Agar bunda ham вообще zo'r ko'paysa, agar shundan 50 obunachi bo'lsak, azizlar, strimda ham FIFA o'ynayman. Sizlardan kutib qolaman. Yo! Наружная удача zo'r. Yaxshi omad keldi. Продолжить. Ya, nima qildim? Mana 113 komandamizni kutib turamiz hozircha. Mayli. Hop, assalomu alaykum. Mana nima qilamiz? Nima, 5 dan berib turadimi hozircha? Premier Ligani o'rniga qo'yamiz, ладно, EPXni o'rniga qo'yamiz. Yaxshi lekin. Xo'sh, obunachilar. Xo'sh. Maxsi bo'ladi. Lari hammasini o'tmaganmiz. Unga ketamiz, obunachilar. Давай. Keyingisini ochamiz. Xo'sh, yana bitta ocholamizmi? Yana bitta ocholamizmi? Crystal Palace, ya. Endi bu tekinga to'g'rimi? Endi bu tekinga to'g'rimi? Hozir obunachilar, hozir bu safar ukam bilan o'ynamayman, Creeper Boy bilan o'ynamayman. Xo'sh. What? What the hell? Yo, 500 ta obunachilar. 20 dekabr. Zo'ra obunachilar, 20 dekabr. Obunachilar. Молодец, o'yinga. Qoyil qoyim. Qoyil qoyim. Qoyil qoyim. Xo'sh, Dilshod aka. Xo'sh, xo'sh, xo'sh. Yes, biz yutyapmiz hozircha. Ko'rishlar bugun unda sariq. Unda sariq bor. Uni komandasi 107. Vo. Bizga biz 113 qanday bitta. Obunachilar, hozir ko'rasizlar, yorib tashlayman. Ha, уже boshladi gol urishdi. Hazillashdim. Mana birinchi gol bor obunachilar, birinchi gol. Attaylardan birinchisi Puskas. Mana sizlarga ikkinchi volley gol. O'zbekchasiga qanaqa aytilishini bilmayman. Volley gol. Zidanning o'sha mashhur goli. Realdagi qanotdan volley gol chiqdi. Oh, obunachilar! Ronaldo 2008. Puskas. Опа, mana shunday pa и biroq. Pache, vay. O'sha videodan lekin kam obunachi keldi. Arenada futbol. Menga yaxshi ko'radiganlar bo'lsa, obuna bo'linglar. Yana FC Mobile o'ynaganlar kim? Kommentga yozib ketsin. Uzr, o'tgan videoda комментарий yoqish esimdan chiqib qolibdi. Bu videoda yoqish esimdan chiqmaganicha комментарий bemalol yozsanglar bo'ladi. Nagi videoda o'chib qolibdi. Bundan oldingi FIFA o'chib qolgan edi. Mana sizlar yoqishsam kerak. Oldingisida yoqmagandim. Baribir kam odam ko'radi deb o'ylaganim, sizlar bo'lsa va hey, nima qilib tashladinglar? Qani, shunday, qani. Bosh. Bunga o'tsak 107, 115 obunachilar ham, давай. Ko'zinglarni oldida ochaman o'sha 107, 115 ta. Qo'tadi yana. Obunachilar. 112 ekan, vaqt qilmaymiz. 112. Obunachilar, meni boshida ochganinglarda 93 bappa beradi-ku, agar real ochsanglar, o'shanaqa bappa ham 112si bor ekan bunda, yaramasda. Yaramas va boshqacharoq. Uf. Bo'ldi, gol urmasak bo'lmaydi. Xato qilmadim. Xato qilmadim. Voy. Bo'pti, mana. Agar bu videodan ko'proq obunachi kelsa, streamda o'ynayman. Gapimga javob, obunachilar. Sizlar 50 ta qilib beringlar. Natijasini ko'rasizlar. Sizlar 50 ta qildinglar, natijasi bunday. 50 ta qilib berganlar rahmatsiz qolmaydi, obunachilar. Voy! Pas beraman deb, tepaman deb. Bo'pti. Mana sizlarga gol. Mana sizlarga gol. Voy. Mana siz. Voy. Bunga yaramas. O'zim yaratarım yana. FIFAda emas, obunachilar, DLSda. O'zim men yaratarım yana, tusaring. Bo'pti, mana. Pache. Voy. Ma. 3-0, obunachilar. Suxoy yutarliman. Sizlar bu joylarni ko'rib, hozir сразу o'yinga o'tkazaveraman, o'shadan ko'rishni boshlayverasizlar. Shanslarni ko'rib olinglar. Bu ham 113 ekan. O'yin boshlandi, obunachilar. Mana. Bu ham 113, vartasi ham 113. Bismillah deb gol urishni boshlasak. Gol ura olmaymiz tushimizda ham. Bismillah deb boshlasak, любой uramiz, obunachilar. 120 bo'lsa ham uraveramiz. Pache! Obunachilar, bismillah deb ikkin shu Raul Albiol hammada bor. Ikkita o'rtog'imda ham bor, bunda ham bor ekan. Уже unda ikkita bo'lib ketibdi, obunachilar, gol. Nima aytmaysizlar? Bo'pti, mana sizlarga ikkinchi gol. Mana bo'pti ikkinchi gol. Mana ikkinchi. Mana ikkinchi gol. Mana. Давай bismillah deb yutqizib olaylik, bismillah deb, ha, obunachilar. Nima deysizlar? 3 minut 3 ta gol urishga ulguramanmi? Men birinchisi ulgurmas ekanman, obunachilar. Yetmaganiga yana bitta urib oldi bu iflos. Ha. Bo'pti, obunachilar, sizlar bilan Kakashi Gamer bo'ldi. Bugungi videomizda yana qachon video chiqadi? Yana 50 ta bo'lganimizdan keyin stream chiqadi, video chiqmaydi, obunachilar. Bo'pti, sizlar bilan 9 minut Kakashi Gamer bo'ldi. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr. Videoning davomiyligi qancha ko'p bo'lishi sizlarga bog'liq, obunachilar. Qancha ko'p odam obuna bo'lsa, shuncha ko'p, shuncha uzun video chiqadi. Tushuntira oldim degan umiddaman. Sizlar bilan Kakashi Gamer bo'ldi. Xayr. Kakashi King bo'ldi, gamer emas.